Azar biza biznes partnyorlarimizni tarixlari haqida sizlarga berib borishda oldin ham va'da bergan edik. Hozir mana biza tomonidan ishga joylashgan Sirdaryolik amakimiz 62 yoshga kirdingizmi, Abdusamad aka? Ha, 62. Da biza tomonidan ishga joylashgan. Mana bugun verifikatsiyadan o'tib, hozir pullarini, oyliklarini nalichka qilib olib ketyaptilar. Yana mahsulotlarni ham olib ketyaptilar. Xudo xohlasa oldinga qo'ygan maqsadlari juda ham ulkan. Nasib bo'lsa mana farzandlari, nabiralariga bu bizneslarda yaxshilab rivojlantirib, o'tkazib berib, ular uchun ham harakat qilib ishlash. Abdusamad aka haqlarida o'zlari gapirib beradilar. Keyin videoni oxirida amakini nomerlarini qoldiramiz. Bemalol o'ziz aloqaga chiqib o'zlari bilan gaplashish mumkin bo'ladi. Abdusamad aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Charchamasdan, qiynalmasdan ishlab yuribsizmi? Xudoga shukr. Mana bugun bizning servisni sentrimizga kelib, anchadan beri ishlatyapsiz. Buni albatta foydasini ko'rganingiz uchun yana qaytib olyapsiz. Kabinetingizga biznes partnyor bo'ldingiz. Bizning korporatsiyaga kabinetingizga mana hozir pullar tushgan ekan, pullarni yechib, nalichka qilib olib ketyapsiz. Siz ishlayotgan sadovnik ishiga hozir mana bu biznes hech qanaqa xalaqit bermayaptimi? Qiynalmayapsizmi? Mana shu ishni boshlasam, boshlamasam deb ikkilanib turgan insonlarga nima degan bo'lardingiz? Assalomu alaykum avolasi. Hammalaringiz sog' salomatlik tilayman. Bu biznesda ishlashda hech qanday qiyinchilik joyi yo'q. Mana men dachada ishlayman. Bemalol vaqtida aligidan qilib 1 soat, 2 soat shu ishga, biznesga vaqt ajrataman. Xolos, boshqa payt hamma o'zimning ishimni qilib yuraveraman. Hech qanday qiyinchilik joyi yo'q, boshqa aliginaqasi yo'q. Nima deydi? Ishtirok degan narsa yo'q bu biznesda. Kuydi degan narsa yo'q bu biznesda. Dokument so'ramaydi. Dokument so'ralmaydi hech qanaqa. Millat? Ha. Xohlasang oldi sotdi bilan shug'ullangan, xohlasang o'zing olib ishlatgan mahsulotlarni hammasi ekologik toza mahsulotlar. Foydali, kalsiy bor, bishisi bor, kollagenlari bor. Hammasi halol sertifikatlarigacha bor mahsulotlarini. Hech qanday aniqasi yo'q. Mana men mana shu choylardan ichaman. Mana u plastrlarda oyoqqa qo'yadiganlarida juda foydasi katta. Kechasi bilan butun alig'naqani g'uborni so'rib oladi. Mana bu shampunlari yaxshi. Soch to'kilishini oldini oladigan shampun ekan. Mana men hozir faqat shu shampun bilan boshimni yuvib turibman. Xudoga shukr. Sochim to'kilishlari. Korporatsiya yana siz o'ziz olgan mahsulotingiz uchun, o'zingizning pakopkangiz uchun yana 10% cashback ham qaytarib beradi, bilasizmi? Xuddi shunday. O'tgan oy oyligingizni ham olgansiz. Tushda 10-11 chislga uncha katta bo'lmasa ham, lekin binardagi hozir mana oyliklarini yechib olib berdik, nalichka qilib. Bemalol siz ham kelib mana shu biznes haqida ma'lumotlarni Abdusamad akani o'zlaridan ham eshitsangiz bo'ladi. Bemalol telefon nomerlarini qo'yamiz. Chiqing aloqaga, biznes sirlarini o'rgatadilar. Sadovnik ishlari haqida ham sizga ma'lumot beradilar. Azizlar, bizning biznesimiz hech qachon yosh tanlamaydi. Mana Abdusamad aka 62 yoshga kirdingizmi, Abdusamad aka? 62 yoshda. 62 yoshda hozir bizaga sadovnik bo'lib ishlab, biza tomonidan yana bu biznesda parallelni yurityaptilar. Bo'sh vaqt yo'q. Katta strukturani qurib, Xudo xohlasa sayohatlarga borib kelib, tekin umralar sayohatlari bor, umralarga borib kelib, pensiyani umrbodlik olib, Xudo xohlasa O'zbekistonda maza qilib yashash niyatimiz bor. Albatta, Xudo xohlasa Bu inshaalloh. biznesga kirmoqchi bo'lganlarga nima derdik degan bo'lardik? Bu biznesga kirmoqchi bo'lganlar hech ham ikkilanmasdan faqat olg'a bosib kirish kerak. Bu kelajagi bor biznes. Hech qanday aliginaqasi yo'q. Minus tarafini yo'q hisobi bu biznesda. Hamma yoq plus taraf. Hech aligini ikkilanmasdan men misol uchun o'zim Sayyorxon aytishi bilan birinchi bo'lib men kirganman mana shu biznesga. Ikkilanmang. Hech ikkilanmasdan tavakkal Alloh deb shu biznesga kirganman. Halol sertifikati bor degan uchun kirganman men. Mana Abdusamad aka hamma mahsulotlariga halol sertifikatlarigacha bor. Abdusamad aka ishlagan joylariga vaqtdan topadilar. 5 vaqt namoz o'qib, Qur'on kitoblarini ham o'qiydilar. Mashalloh ish qilib
Allohim ishlaringizga rivoj bersin, baraka bersin. Liderlarda, kuchli liderlarda sizda vetkangizga, strukturasiga kelish nasib qilsin iloyim. Ilohim aytganingiz kelsin. Sog' salomat bo'ling. Salomat. Rahmat.